Yurtimizda karantin qoidalari joriy etilgandan buyon barcha ommaviy axborot vositalarida va tegishli vazirliklar bilan hamkorlikda targ'ibot tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Belgilangan cheklovlarning hammasi fuqarolar salomatligi va kasallikni yoppasiga tarqalib ketmasligini oldini olishga qaratilgan. Joriy yilning 1-iyulidan boshlab Respublika maxsus komissiyasi axborotnomasiga asosan karantin qoidalariga bir qancha o'zgartirishlar kiritildi. Qizil va sariq hududlarda soat 7:00 dan 23:00 ga qadar jamoat joylarida 3 kishidan ortiq to'planish hamda 23:00 dan 7:00 ga qadar ko'chalarda, ko'p qavatli uylar va hovli oldilarida bo'lish taqiqlanadi. Bundan tashqari, karantin cheklovlari sharoitida ruxsat berilmagan tadbirkorlik faoliyati, hostellar, tungi klublar, spa va massaj salonlari, karaoke, bilyard zallari, chilim va kompyuter o'yinlari markazlari bilan shug'ullanmaslik, ichki ishlar, milliy gvardiya, soliq organlari va sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi bilan hamkorlikda muntazam ravishda profilaktik tadbirlarni o'tkazgan holda nazoratga olish va mazkur talablarni buzgan shaxslarga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlikka tortilish belgilandi. Yuqorida keltirib o'tilganlarni nazorat qilish va fuqarolarni pandemiya vaqtida kasallikka chalinmasligini oldini olish maqsadida ichki ishlar organlari xodimlari kun-u tun xizmat qilib profilaktika ishlarini olib borishmoqda. Masalan, Chilonzor tumani 4-son ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektori tungi soat 12:30 larda Black Rose tungi klubi faoliyat yuritayotganligini aniqladi. Black Rose nomli tungi klub ish faoliyatini to'xtatmaganligi hamda O'zbekiston Respublikasida pandemiya bo'lganligiga qaramasdan karantin qoidalarini buzgan holda faoliyat olib borganligi ma'lum bo'ldi. Bu holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi 2-qismi va 194-moddasi bilan ma'muriy bayonnomalar tuzilib, hozirda ma'muriy sudga yuborish harakatlari o'tkazilmoqda. Tadbirkor pandemiya vaqtida ishlamaslik haqida ogohlantirilgan, lekin cheklovlarga qaramasdan faoliyatini davom ettirgan. Meni ichki ishlar xodimlari o'sha paytda ogohlantirib ketishgandi. Ishlama, karantin qoidalarini buzma deb, faoliyat yurgizma deb aytgandi. Prosta majbur bo'ldim. Ishlamasam umuman bo'lmadi, qani bir qana qiluvdim. Hozir bayonnomalar rasmiylashtirdi. Tushunib yetdim hammasini. Bo'ldi, bu holat boshqa qaytarilmaydi. Klub rahbariga tegishli tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, tushuntirish ishlari olib borildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash boshqarmasi, odam savdosi va noqonuniy migratsiyaga qarshi kurash bo'limi hamda hududiy profilaktika inspektorlari bilan hamkorlikda shu klubga yondosh ko'p qavatli uyda tashkil etilgan spa salon ham cheklovlarga qaramasdan faoliyat yuritib kelayotganligi aniqlandi. Bu spa salon ish yurituvchisiga nisbatan ham tegishli tartibda choralar ko'rilib, xizmat faoliyatini vaqtinchalik to'xtatib turishi kerakligi tushuntirildi. Hurmatli tadbirkorlar, pandemiya vaqtida yuqorida sanab o'tilgan xizmat turlarini vaqtinchalik to'xtatib turishingizni so'raymiz. Eslatib o'tamizki, bu qo'yilgan cheklovlar vaqtinchalik bo'lib, barchasi siz va fuqarolar sog'lig'ini o'ylab qilinayotgan tadbirlar hisoblanadi.